94000 para bek. 94000. T-shirt radi, yoqtirsan. Gap yo, akil aytaman, antikvarlardan taqdim etaman deb. 94000 yurgan, 2013-yil, 4-paysda bu avtomatik rubka mana, yili eskiroq, lekin sastenasi zo'ridan minaman deganlarga jo'natib qo'yasizlar buni. Mana akilar. Pakelini injektorli propan sonovka bo'lgan, abes konditsioner i 4-paysda mana, germetkalarni qaranglar, slutrdagi. Gap yo. Aka, klapan mana o galopkalar kulish tegmaganmi? Endi aka men so'rab qo'ymasam bo'lmaydi. Bay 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 bay, momentlar qaranglar-da. Gap yo'q. Do'stlar, sochingiz to'kilib ketyaptimi yoki soqolingiz chiqmayapti? Unda yechimi Sof Sado internet markazida. Sizlarga mana bunaqa minoxidil mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bu mahsulotni olasiz, 2 oy davomida sochga yoki soqolga foydalanasiz. Mana bunaqa ko'rinishga keladi. Agar buni dorini zakaz qilib xarid qilmoqchi bo'lsangiz, videoning ostidagi nomerlarimizga bog'lanishingiz yoki do'konlarimiz Moskvada metro Avtozavodskaya 3-chi yo'ldan chiqishda Sankt-Peterburgda Senoy Plosht, ulitsa Sadovoy 32. Xo'sh, undan tashqari avtomobilimizda 4 zavodskoy diskka, i balon ham zavodskoy balonda. Xo'sh, i mana bu yonidan ko'rinish tevalar bilan 94000 yurgan. Gap yo'q, aka. Qaytdan topib olasizlar, mashina mashinalarni, salonni ham bitta ko'ring. Apshkalarimiz holati, sidinalarda chexol, polik, rezinka i torpedasi. Kalit yog'ilgan aka. Siz qor qolish kerakda, tekshirtirasiz, keyin sotaman mashinani deya. Bu sotilmaydi. Chunki ertaga menga nima gap so'z kerak emas deyapti mana. Aka, dokument chetda bitami? Ha. Bagajimiz ustida akalar, sporerlarimiz bor, avtomat garovka. Xo'p, i tayyor avtomobilimizda propanlarimiz bilan. Bu nechtalik ekan bu? 60-talik. 60-talik. Qani zapaskasini ko'raylik-chi buni. Akalar zapaskaga tushmagan. Atvirkasi ketgan ko'ryapsizmi? Turaverib pipandan o'tib ketgan. Atvirkagacha turib degan. Adres. Aka, buni narxini ayting bo'pti. Narxi eng arzon bozordan ham arzon qilib beraman. Xo'p. 8700 dollar kim pul sanasi olib ketsin deyapti. 94000 yurgan, 2013 4-paysi avtomat akalar. Mana kraskalari ham top toza, i tayyor injektorli propanlari bilan. Aka, faqat naqdmi? 8700 ga shtirga faqat. Xo'p, telefon nomer. Xo'p. 93 011 37 11. Raqamlarga aloqaga chiqinglar qardoshlar va endi qolganini o'zlaring kelishasizlar. Gap yo'q. Aka, rahmat omo. Bu mashinalarni buni topib kelgan ham qo'l qolish kerak. Akalar, sizlardan bitta lak. Xo'p, faqat naqd pulga 8700 dollar kim bersa olib ketsin deyapti. 2013 94000 yurgan avtomat kraskasi toza, tayyor propani bilan. Omadlidan deysham eslaringdan chiqmasin. Omo mashina menga ham yoqdi. Da ajoyib yangilik, ya'ni Tashkent Motors avtosalonida mana shunday ajoyib Monza, Jetaur deysizmi, Beijing deysizmi, Toyota Corolla-mi, BYD Tang, BAV M7 mikroavtobus yoki bo'lmasam M4, Jack M3 mikroavtobuslarda xarid qilmoqchimisiz? Unda Tashkent Motors avtosaloniga murojaat qiling. Biz sizni kutib qolamiz. Bizlarda 1 yil kafolat ham mavjud. Batafsil ma'lumot olish uchun pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing. Tashkent Motors sifat qiymatdan ustun. 12 chiqovozlariga Andijon mashina bozoridan ham bitta ko'ringlarchi. 2023-yil va 7000 km yurgan. Paysasi 3-paysa 23-24. Xo'p, ledlar qo'yilibdi aka, tumankalari bilan. Undan tashqari 4 zavodskoy diskka balon. Avtomobilda va akalar, oldi laboylar ham spiralni qizidigan variantida. Mana ma'lumotlar o'zi menga berishib ham qo'yibdi, lekin 12 endi olib turib bitta minib qo'yaman degan akalarga jo'natib qo'yasizlar. 48 talik tayyor, osha tabletka propan qo'yib 700-750 km yurishyapti ekan. Mana akalar, salonlarni ham bitta ko'ringlar buni. Xo'p, avtomobilimizni cruise control, multi sistema va torpedalarni sostenalar 7618 km yuribdi. Voy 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 voy. Ey, mana akalar, 12 chiqovozlarga jo'natib qo'yasizlar buni. Ana akalar, ortidan ko'rinish orqada. Xo'p, sensorlarchi, patroniklar bor. Mana tonirovkalari bilan. Gap yo'q aka, mashinaning retubka petnosi ham yo'qmi? Yo'q. Xo'p, narxchi? Narxini 13000 deyapman, ichi tushib beraman. Xo'p, 13000 dollar kami bor. Faqat naqd pulmi yo variant barter bank? Naqdga bo'lsa yaxshi. Imkon qadar naqd pulga. Aka, bir Cobalt yo Nexus bor, barter qilaman desa-chi? Bo'lmaydimi? Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Sir bo'lmasa sotmaganingiz bo'lmadimi?
Ya satmayanım buldu yani yine ona. Sarım ağa, bir 50 son 100 sonuna iş bir saat koyun yani zahşitti. Bir iki son çubur ama. Hop, telefon numarası o şu mu? 90-204-07-25. Rakamları gel o kadar çıkarsın hemen hakele. Maş numara ki 90-204-07-25. 13.000 dolar kem var, 7.000 yürgen, 2023-24 hemen hakele. 3. payısı 12. Kızı kalıya cönatı koyasın. Yakışı kop, kobul tışkı vazlar hakele. Nambet takısından bitti görüyle. Uzu gelişe yengil karab koyulgen, 2015. yıl. Bana. Xo'p, avtomobilda 4.17 8 diskka va undan tashqari pakelina injektorli propan stanovka qilinibdi. ABS, konditsioner va mana shu turlariga qiziqqan akalarimizga. Navratlari 1000 dollardan olib qo'yilgan. Ana akkumulyatorning holati. Aka mashinani motor xadoyi qanaqa? O'ta go'zal. Motor xadoylari yaxshi, teshitirib ha? Hamma yo'g'on teshitirib. Xo'sh. Shumkasi akalar. Eşikler polni bo'lgan va mana salonlarning ham holati. Voy voy ey. 191 000 yurgan 2015. Undan tashqari pioner magnitofon va mexanik korobka, sidinalarda ham akalar ko'jallash materialdan chexol, tevada video registrator, magical pult, mikrofon va start stoplargacha stanovka qilingan. Undan tashqari bu 602 manat pultigacha bo'ladi. Ha 906 906 mega pultlari bor. Gap yo'q. Rul sidina polni ligirovka bo'ladi. Chunki bu 3-chi paysa bu. 3-chi paysa gap yo'q. Xo'p, orqasi qaytdan ochilar ekan endi buni aka. Qultonchilarmi ochib qo'ying bo'lmasam. Akalar, multisistemali rullar stanovka bo'lgan mashinada. I mana orqalarining ham holati. Xo'p, va orqada 222 original banan faralargacha stanovka bo'lgan mashinada. Mana aka farada kuymaganmi? Yo'q. Kuymagan. I tayyor tabletka propanlari bilan. Aka, kraskasini qanaqa dedingiz buni? Toza. Kraskasi toza. Teshitirib olaveradi. Narxchi? Narxi 9.5 ming chek kam bor. 9500 dollar kam bor. 200 ming yurmagan. 2015 yil 3-chi paysa o'ziga yarasha navrotlari bilan va faqat naqd pulmi bu yo variant barter bank? Bo'lsa yaxshi bo'ladi. Barter ham bo'lmaydi. Bartiram kelishaveramiz, faqat devo o'sha Cobalt yoki Lacetti mi? Bo'lsa, aka, sotmaganingizni aytdim, bir 50 so'm, 100 so'm yetmasa qo'shib olib ketsin. Bir minarman ham aka. 89 qilishdi. Bermadingizmi? Naqdmidi? Naqd. Xo'p, telefon nomeringiz. Asakali bolalar hozir qilib ketishdi. 93-411-37-11. Raqamlariga aloqaga chiqasizlar. U so'raganlar, biz ko'rmadik, balkim biror narsaga so'ragandir. Balkim rostdan ham naqd puldir. Endi akalar, u siz savdoingizga bor. Keling, balkim sizga sotmaganiga berib yuboradi. Dollar bozorida shunday yurasizmi qarang. Qop-qora balon, i qoraytirilmagan balonlar bor. 2011 o'zlari minarmanlar minib yurgan mana. Lacetti ishqovozlariga. Bu avtomatmi bu? Rus 8. Kraskalari qanday buni? 5% Akalar bir 5% atrofida kraskasi bor deyilyapti. 2011 yil mana. Avtomobilda bu tomonimizda ABS konditsioner, gaz pun ustanovka bo'lgan va Bruce 8 motor. Akkumulyatorimiz yetalab qiynamaydi-da. Motor xadoyida ish yo'q. Mana akalar, avtomobilimizda 4 yumshoq yangi balon, zavodskoy diskka, poворотniklar sarg'idan qo'yilibdi. Xo'p, i shumkalari bilan. Voy voy ey, mana. Xo'p, akvaprint polnista, zavodskoy rul, xo'p, avtomat korobka. Tarpedamiz sastenasi, tomlari polni alikantara qilinibdi. Luklari ishlaydi. Mana akalar, u orqada kalonka, poliga rezinkasi. Aka qancha yurdi bu? 198 ming yurgan 2011 Lacetti, Mejgar ustanovka bo'lgan, 3-chi paysa avtomat bo'lyapti. Tomlari alikantara qilinibdi. Yazlari bor albatta, 4 eshiklari ham shumka, balonlari yangi. Arqada oldida endi amerikanga qo'yib bo'lmaydi-yu, zato optralari bor. Mana ortidan ham ko'rinishi. Endi bu narxi qiziq ko'proq o'zi asli. Mana. Xo'p, qani zapasga bor. Iskas bilan 100 talik temir metan orqada. Mana. Xo'p. Aka narxini qancha so'rayapsiz buni? 7900 kamaytirib beramiz. 7900 dollar kam bor. 2011 yil Lacetti Bruce 8 avtomat 3-chi paysa bo'lyapti. Kiriloda i yana qaytadi ozgina petnosi bor deyapti. Faqat naqd pulmi bu yo variant barter bank? Bank ham qilib beramiz. Yetmasa. Aka bugun sotmaganingiz bordir naqdga? Yo'q.
Bo'lmadi. Kelishmadi, kelyapti, aylanishyapti. Bozor yo'qligi uchun hali ko'rib-ko'rib ketishyapti. Xo'p, aka, dokumentatsiya bitadi-da? Bitadi. Xo'p, telefon nomeringiz. 88-978-66-65. Raqamlariga aloqaga chiqinglar va qolganini endi o'zlarini kelishaverasizlar, mana. 2019-2018 1600 dollar plus bo'lsa ham qarzdorlar qolganini kredit orqali rasmiylashtirib, nomiga ham o'tkazib beramiz deyilyapti. Aka, mashinalar bemalol teshirib olaveramizmi? Bemalol kesirib olaveramiz. Xo'p, Cobalt'imiz 2-chi paysa mexanika. Xo'p, Ravon oblisovkalari bilan 2-chi Ravon. Chista ravonmi bu? Va akalar, avtomobilda 4 ta yumshoq balonlari bilan turibdi. Xo'sh, buni ham 1600 bilan chiqarib beramizmi? 1600 5 million 100 000 5 million 200 000 5 4 yilga 5 million 100 5 million 200 000 so'mdan oylik to'lov to'g'ri keladi deyilyapti. Va asha 1600 ichida nomiga ham o'tadi mashina. 3 marta qo'l qo'yib beradi bu. Mana akalar, 272 000 yurgan medical pultlari bor. Undan tashqari mashina shunka bo'lgan. Xo'p, mana avshkalarimiz, sostenalarini ko'rishlaringiz mumkin. Xo'sh, va yevro variantligi 3 mashinada yo 3-chi paysa menda bu. Abagrefi bormi buni, yo'qmi? Abagrefi yo'q, значит, 3-chi paysa sababi sidina rul polniy ligrovka bo'ladi va tablo ham katta. O'shanga nisbatan benziningizni rasxodini ham ko'rsatib turadi. Polik va 3D'lar tashlangan. I mana salonlarni, orqalarini ham holatlarini ko'ring. Bitta joyda petno bormi? Yo, mana montajda petno bor, orqa kapotda. I orqa kapotda. Boshqa joyda yo'qmi? Aka, endi kreditga olyapman deb turib, anaqa gap so'z bo'lmaydimi? Bemalol teshirtiradi. Yoqtirsa, keyin bitamish. Ha, yaxshi, keyin 6 soat bo'lib. Aha. Mana akalar, avtomobilda tayyor. Nechtali bu? 61 tali pakana edi. 90 kilometr. Bu 90 tali emasa? 90 tali. 90 tali, hop, tayyor propellerlari bor, pakeliniya deyapti. Arqada 222 AMG g'azdorlar banan faralari bilan i arqa kapotiga dor polni shumka qilingan. Xo'p, o'zi naqd pulga qancha so'rayapsiz buni? Naqd pulga 9.5 ming. Naqd pulga hop, 9500 dollar kami bor. 2018-yil kapo orqa kapot bilan asha orqa eshigida ozgina petno bor deb tekshirtirib olaverasiz ekan va 1600 dollar plus bo'lsa, aqi kreditga 4 yilgacha beriladi aka. Xo'p, endi bu o'shanga yarasha bir yil eskiroq mashinasiz uni barter qilib ketsak bo'lmaydimi? Bo'laveradi. 10 ta tepasi bo'lsa, barter qilib kelishamiz. 10 tepasi bo'lsa kelishaveramiz. Xo'p, telefon nomeri. 95-li 029 10-10. 33-lik tushanmasa 33-likga qilib tushaveradi. Xuddi shu nomerda 33-lik ham bor. Qardorlar, buni qaranglar. 1600 dollarga Matiz oqtarib yurilgan edi. O'sha Cobalt'dan Nexus 3 ham bor. Bu Nexus 3 2019-yil. Buni kraskasi qanaqaki? Bundan ikkita petno bor. Bitta orqa stokada. Hop. Bitta eshigidami, kidilasi ikkita petno bor bunda. Bitta eshigida yoki o, bitta stoykada. Monda kraska bor, qolgan joylari toza deyapti. 2019-yil qancha yurgan bu? Buni probega. Ha. Mana akalar, salonlarning holati, polni va torpedalarining ham sostenalari akalar. Mexanika variant. Kaltini ochib ko'raveraymi? Kalti yo'q ekan o'zida. 180 ming. 200 ming deb pastda yurgan. 200 ming deb pastda yurgan asosiysi deyapti. Xo'p, avtomobilda 4 ta zavodskoy diska balon. Xo'p, va mana akalar, ko'ringlarchi motorlarni. Xo'p, pakeliniya injektorli metan redektor ustanovka bo'lgan, Delco akkumulyatorlar qo'yilgan mana. Qilib beramiz, telefon nomerlar do'konga tushsa qilib beramiz mashinani. Xo'p. Do'konimiz chi endi? Bundan boshqa yana mashinalar bormi? Ha. Qana mashinalar bor? 19-19. Gentra, Cobalt, Spark, Damas, hammasidan. Gentra, Cobalt, Damas. Qisqasi Gentniki bor. Akalar, Trekkerlar ham bor. Hatto aka mashina o'zi. Yo'q, aka haqida bo'lsa hozir bora olmaymiz o'ma aka. Akalar, 1600 bilan beriladi. 2019-yil mana Nexus 3 mexanika varianti. Xo'p, temir metani bilan. Yo'q, aka, qo'y o'talmayman hozir. Yo'q, o'tasizmi? Ha, aka, o'tamiz do xolisi. Va o'zi baho kerak. Xo'p. Ha, aka, hozir mana 1600 deyapsiz oldindan. O'zi qancha so'rayapsiz aka bunga naqd pulga? Naqd pulga 9 ming deb beramiz. 9 ming dollar kam bor. Xo'p, bu ham 4 yilga qabiriladi aka. Yo'q, bu 5 yilga chiqadi. Bu 5 yilga ham chiqaveradi. Xo'p, telefon nomeri. 95-li. Xo'p. 029 10-10. Raqamlariga aloqaga chiqasizlar va qolganini o'zlaringiz kelishaverasizlar. Xo'p. 4 million so'mdan 5 yilga 1600 bilan. Xo'p, bunisi
5 million 100 000 5 million 200 000 so'm bilan. Xo'p, 4 yilga chiqar ekan. 2018-yil Cobalt avtomobilimiz, 3-payisi mexanika.